Assalomu alaykum, подписчик lar. Xudo xohlasa, bugungi videomiz Cobalt bo'ladi. Egadan kelib turibdi, tushirib ber deb. Чётко цвет da, абсолютно родной, bir tomchi краска yo'q deb turibdi. O'zining balonlari, o'zining disklari родной. Hech yeri ochilmadi. Laminatsiya etib qo'yibdi, do'stlar. Bilasizlar, u ham Panasonic laminatsiya etib qo'yibdi. Qichilatoylar laminatsiya etib qo'yibdi, do'stlar. Buning пробег i 7000 kilometr yurib turibdi. 7000, toza mashina, do'stlar. Tekshirtirsa olasizlar ustangizga, любой ustangizga aparinglar. Buning bahosini 160 million aytib turibdi, 165 million so'm aytib turibdi. Kelishlarda qaytiladi, qatib qolgan baho emas, do'stlar. Mashinamiz benzinda. Mana пробег lari 7100 kilometr yurib turibdi, do'stlar. Ko'rinib turibdi, ko'rinmay turibdi. Shu birdagida shu 25 lar, shu 24 ning so'ngida shu kelgan ekan mayitda bo'ladi, do'stlar. Avtomat коробка, 4-pozitsiya. Paketlarni zo'rbalab turibdi, do'stlar. Xudo xohlasa, tozalab yuvib beraveradi. Hech qanday problema etmanglar. Mana motorlari ham чёткий. Barter avtokredit bor, do'stlar. Bemalol qancha AVS sistema, akkumulyator bari mana. Toza mashina, do'stlar. Обесцовка lar qo'yiladi qimmat. Ha. O'zgacha etib обесцовка larni ishlab netib qo'ygan ekan. Bering mashina deyotib. Siz mashina ko'rinishlari. 2024 yil 165 milliondan qaytiladi, kelishadi, do'stlar. Qaytib qolgan baho yo'q. Barter avtokredit ozroq yetar etmasa qarashib ham turadi, xudo xohlasa. Bemalol. Kim kanalda yangi bo'lsa, подписаться bo'lib, bir like bosishni unutmang, do'stlar. 11 ming bo'lib qoldi, xudo xohlasa. Mana ko'rinishlari. Kimda mashin bo'lsa, sotib ham olamiz naqd pulga. Sotib ham beramiz. Reklama xizmatlarimiz bor, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Telefonlar 88 359 18 80 raqamga tweetasizlar. Reklama, mashina sotajak bo'lsanglar, mashina olajak bo'lsanglar, shu nomerga tweetinglar. Xulosa, zo'r, краска yo'q, sifatli mashina topib berishga harakat etamiz nasib etsa. Telefonlarni aytib o'tdik. 95'te 95 dan 190 190 1306. 1306 raqamga telefon etasizlar. U mashinaning egasining nomeri, bemalol aloqa chiqib, telefon etib, kelishib olaveringlar. Ustida kelishiladi. Aytib qolgan, qatib qolgan bahasi yo'q. Telegram, WhatsApp bor. Musofirda yurganlarga bemalol aloqa chiqaverasizlar. Uyda turadi mashina. Uyunda. Mana ko'rinishlar. Shu yerda videoni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, do'stlar.